Boburbek studiyasi taqdim etadi. Musaffo tongga yetganlar salom. Allohdan marhamat kutganlar salom. Ezgulik dilida, qo'li mehnatda, har tongdan hikmat kutganlar salom. Bu dunyo hikmatli, mangu abadiy. Tonglari musaffo, oqshomi oydin. Necha shohlar o'tdi, gadolar o'tdi. Ammo qololmadi hech kim abadiy. Tongni qarshilaymiz, tunni kutamiz. Fursat yetganda bir-bir ketamiz. Tiriklik tongi bo'lsin muborak, hamroh bo'lsin faqat yaxshilar. Dilingiz yayrasin, fursat g'animat. Sizga tilaganim faqat yaxshilik. Xayriniso Rasulovadan tongi tilaklar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Xayrli tong, yaxshilarim, umri azizlarim. Uyg'ondingizmi? Allohga shukr. Berilgan imkoniyat uchun shukronalar keltirib tongni boshlaganlarga Alloh o'zi madadkor bo'lsin. Boshlanayotgan kuningiz barokatli va xayrli, shodliklarga, xushxabarlarga boy kun bo'ladi inshaalloh. O'zingizni ehtiyot qiling. Sog' bo'ling, ruhingizni tushirmang. Har narsada hikmat bor. Xayrli tong, yaxshilar.